turkiya afsuski albatta bizlarga nisbatan bu uyg'urlarga aloqadar turkiya parlamentida vatanimizdaki jinoyatlarni xitoyni yuqorida biz so'dlab o'tayotgan hammamiz bildikbarliq jinoyatlarni amaliy naq maydonda takshirib turkiya parlamentidan tashkillangan bir guruh bir o'mak takshirsin buni degan shaklda bir o'mak quribshu Şart Türkistan'a emeli verip kılayıl bu teklif, hükümet gibi verilen teklif, ki yine e, Hazırkı hakimiyet ki hakimiyeti ki, Adalet ve Terakkiyat Partisi ve onun şiriki Milletçi Hareket Partisi'nin ki e, red kılışı bilen yeni kubul Bu kançılık hakikaten devam kıldı bu elbette. E, bu kıtım, bu teklifini Türkiye'nin Muğla vilayetinin ki e, milletvekili Saadet ve Gelecek Partisi'nin grup başkan yani de masq gurup raisida salchuqo'zbudi sabablarni bu taklifniki evet. nimasida majlisda parlamentda o'tirib qo'ydi va deydiki buyoqda albatta e, sharq turkistonda buyoqda nurg'un inson aqli kishilik huquq dapisandichiliklar yuz beroudi nurg'un qiyin qisloq bo'ol ham xitoyga chaqiriq qildi so'zlarda bu san buni davomli holatda bunday ish yo'q bu g'arbni amerikani uni buninki qarshi şey. deb buni o'tirib o'qiyotsan undoq bo'lsa eshikni ochishing kerak eshikni ochda olsa biz buyoqda berib millat vakillari bilan parlament a'zolari uyoga bormiz va butun e, parlament a'zodirlar emasshu normal faoliyatchilar kishilio ahbaratçıla, muhfırla uya berip beyrep emeli şekilde körümüz hakikat hiçbir zaman kümülüp kalmaydı. Biz beyrep köreyle sen eğer diginin rastbosu köreyle eğer de uya da dünya bügen tilgı eyle vatkan lagırla u bu muşundak tilgı vatkan, ahbaratla da tilgı eline vatkan nesin? Hiçbir biz berip kömesek bu yok bosa biz senden özür sorayla biz sendan kechirim so'raylik <laughs> deyapti xitoyga ham chaqiriq qildi so'zda ya'ni biz sendan kechirim so'raylik <laughs> va xitoy bilan turkiyani o'rtasidagi <laughs> munosabatni texinbek kuchaytirish uchun nurg'un narslani oqoyib buni uchun tirishaylik biz iski davlat munsib teinbak ochsinoch und ammo bugun g'arb dunyosi <laughs> ig'n bu siznin qiliyotgan dafa hammasi agarda bu yodashu axborotni siyli qilnayotgandek bo'lsa undaq bo'lsa san aslo bugun dunyoga davron siotan dunyoni andoq kuuman mundoq kuuman dean hammasi quruq narsaga aylandi o'zandin qo'rqmasang unda eshikni och degan shaklda bu yerda n uzun o'ttirib qo'ydi faqatan bu emas boshqa partiyalar ham o'ttirib qo'ydi so'zlarni va 3 yil burun to'plangan 100 ming imzonin shu vaqtga inson aqliri takshirish komitetniki boshligi hoqin chovush o'g'liga o'z vaqtida shu yuz ming imzoni topshirgan bo'lsin hozirgacha so'z berilgan va'da qilingan parlamentdan tashkillangan har qaysi partiyalardan tashkillangan hay'atnin sharq turkistonni ziyorat qilishini amalga oshmaganligini tilg'aib otdi o mavlud o'z vaqtida tashqi ishlar ministri xitoyga qandaq talabni qo'yayotganligini ammo xitoyniki qandaq talablarni qo'yayotganligini yo'lsiz shaklda o'ylab qoqaylik qanchalg'an yillar o'tib ketdi hozirgacha xitoy parlamentdi tashkilladigan mustaqil holatda o'zi xohlagan berib ko'rdian bu shakldaki hayatni berishini hozirgacha xitoy qabul qilmayyottidi xitoyga muxbirbiz ikimiz жo' ziorat adeydiu qanday bir muxbir savol so'rasa ammo numissizlaryda biz borli hey aytib ichki joati buniki ziyoratniki oldigai o'ralashtirilganda numissizlarhi o'ziniki talibini man degan shu burningdan quluqingdin tutib man borsam shu yoga borsa shuni ko'rsa shuni anglasa qaytsa munda odam ahmoq qildida de, bunsizlar de. demak buni part bo'lsa bugunmi sharqi turkistonda o'z vatindi zulim ko'rib oткan азап чекіп жатқан ұйғыр түріктерінің ұйғыр түріктері біздің бір ауаз біздің ауаз шықырышымызды күтіп жатыды бұлар біздің ұланың енді тұрышымызды күтіп жатыды шарқ түркістанда қайрындашырымыз ұшырап жатқан бұл зұлымға бұл зұлымды көрмәскі селіш әсла біздің көрмәскі селіштік бір ішіне қыламаймыз деген шекілді Чанаққада қала милет вәкелі рыдван уз и buni o'tir'i qo'ydi albatta buyedaki xalqarolik qonun u bu nur'un masalani tilg'ab turib uyg'urlarniki uyorda uchrabyotgan zulumga qarab turisha mumkin emasligini bildirdi albatta oq partiy bo'lsu hokimyti part har sheyin bir zamoni bor degan shaklda hamma ishning bir zamoni bor degan ajoyib chong bir dabdabilik bir shuor bilan bir so'z qilgandi Ordu millat vakili parlament a'zosi ibrohim ufuk qaynak bo'lsa turkiya asla bu iriqasiriqtashlarni unutmaydi ammo strategiya aql int bu buyrda biz hargez unutmaymiz uyg'urlarni qarindashrimizni har narsani bir vaqti bor vaxtı kaygı vaxtı da buldu həmə işlə. Dövlət aqli budur. Dövlət aqli maşınla buldu deyil şəkildə bu iş barədəni işlətdi. Və bu iş barədə işlətdikən əlbəttə Türkiyədəki yəni e, parlamentdəki müxalifətçi yəni partiyaların arasında gulgula qozdğanın bunu bu gəftərim. E, Deməkdə partisi məki Kürtlərin partisi də partisi də bu partiyamı? Ee, bu yerde endişelerimiz yani devam kılavatı da Şarkı Türkistan'daki işler şekilde bu e, bulu atkan işlerini otturuğu koyan Demek kaderlik görmelerimiz bu işler benim her daim e, hakimiyet terap aslında e, her kandak uygurumuzun, her kandak halkımızın e, Türkiye'de yaşayıp atkaldır olsun, Türkiye'nin sırtı olsun. Hmm. Bunun okşayış yani bir demokratik yani hiç kandak hatta xitoyga chaqiriq qilingan sudlarning qaysi birisida bir g'alitilik bor yo'q hech birisida intay normal bir bir demokratik davlatda de bo'lish tegishli talablar yani. ha buni qandaq iga hokimiyat beshidiki va uning sheriki partiyalar tomonidan tarafidan xirat qilinishi insonni uyg'usi onmay qolmaydi əfsuslandırmay qalmadı. Hər bir uyğur əlbəttə Meyd-i Türkiyənin iç və sərhəddəki uyğurlar bunun oxşar məclisdə, parlamentdə oturan uyğurlar haqqında, onların taət etdiyi zülmlərini təkzürəyəli. Nim bolsa şununı görə siyasiyyət bəlgiləyidə digəndə bundaq bir yolloq, bundaq bir ə, isil tələbə onun qa, bu tələbin rədd qəlinməşə içinməyidən, qayğurmayidən uyğur olmamız kərək. Siyasətçilərimiz də bununı görüş qilish kərək əlbəttə. E, tegishli radiyasini noroziligini bildirish kerak bu aqlli bir huquqiy aslida ularniki albatta e, bu bizni e, istiqlol buutimiz bilan qayg'u ya'ni afsuslantirgan bir qaror davomlishunda ish chiqqan vaqtida albatta uyg'urlash uchun nurg'un yaxshi ishlarni siyosatlarni qilma qiyodi va e, mana ma shunga o'xshash yo'lliq bir takliflar o'tir qua vaqtdami butun dunyo boshqa turk bo'lmagan millatlar tarafidan o'tirib qo'yilayotgan masalalarni turkiyadak bir demokratik bir davlatda o'z yo'lida muammaalli u bu sabablarni ko'rsatib turib rad qilinishi albatta insonni ekindiradigan bir masala albatta noroziligimizni bildiramiz va bu ishni bu shaklda davom qilmasligi kerakligini umid qilamiz va davomliq uyg'urlarni u yoq bu yoqda tutilib ketish masallar nurqaim ijtimoiy fikr va bu masaa albatta Yani akimga qandaq ki e, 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 bir uchur berilmoqchi albatta biz millatimiz bo'lg'anligi uchun ham agar uni jinoyati bo'lsa jinoyatiga ko'ra jazo olinishi kerak kim bo'lsa erta meni oilamdin birsi qonunga xiloflik qilgan bo'lsa tegishli jazosini tortish kerak biza meni millatimdi yoki uni tuqqunimdi deb uni yendi turgan ish bo'lmaydi qonundadida qonun ijro qilinishi kerak ammo chiqayotgan tutilayotgan ubunasi jamiyatlarimiz nurg'un yo'lla bir mazgilda yotganekin qo'liga hech qandoq bir narsa berilmasdin hech qandoq sen bu sababdan tutilding sini mandaq jinoyatan bo'lganligi uchun manhik yotdin degan aqlli bir narsani demasdan lochi yetib ketishi va hech qanday asossiz shaklda bostirib kirilib tutib ketilishi bularni hammasi turkiyadak bir qonundi o'ldidib bo'lmasligi kerak bo'lgan narsa bu buni e, mayli axborot biz e, xabar shaklida bo'lsin noroziligimizni bildirish shaklida bo'lsin har kun o'tirib quyoaian qo'yishimiz kerak bo'lgan bir masalai albatta bu masala haqiqatan e, uyg'ur xalqining e, bu yerda yashayotgan xalqqa qanday qili fikr berdi masa shundaq e, hech qanday qonuniy asos bo'lmagan shaklda bo'layotgan ba'zi bir ishlarnikeyn keyin axborotga ijtimoiy fikrvosa chiqqanli sababli hukumatmi yoki ko'chmalar idorasimi unii bayonot berishga bayonotbademaan ishning asli mandaq mandaq deb lekin misol birlanmay saamasdan nur'ulan ishlar bo'lyottidi demak har doim bundaq ishlarni bu shaklda davom qilmasligi orzusida hamdi biz